Assalomu alaykum azizlarim. Bugun 20-fevral 2024-yil. Qaraylik qo'limga nima ushaman? Metr o'rtog'i. Hozir yoqqan qorni o'lchamoqchiman. Mana qishi bir kuni qolsa ham qo'rq degan burungi ota-bobolarimiz. Mana fevral 20-fevral. Mana metr o'rtog'i mana. Qaraylik mana. Hozir o'lchaymiz. Eng baland joyini o'lchaymiz. Mana qaraylik. Mana ko'rdingiz. Uy. من 18 سانتیمتر قاری آب تو بزده این دو بوده چه ایره ده ده که چه ایره یعنی بلنگ دیت بر 20-25 سانتیمتر قاری آب من کرده نم اون من نجم نقصه هم بلده ده من سل کم 20 سانتیمتر قاری آقا من شما قارت حالا همه قار من حالا من هم یولیل کرال مده من کرده نم یولیل کرال مگن من bitta odam o'tgan endi mana bu yoqqa o'taman mana buni qaranglar to'y ustida qor qaranglar mana ani qorlarni ko'rdinglar kecha osilib turgan qorlar to'kilmadi suvdi demoqchiman shunda turibdi mana hali ko'rdinglar mana xuddi anaqa ko'rpa yopib qo'ygandek ana antlar ham to'kilmagan nari tomlar bilmayman nima bo'lib yotibdi mana mana bilan qaranglar bo'tchi mana mana bu sal ko'tarilgan hisobiga bo't umuman 25 santimetr ana mana qor umuman quyosh yo'q sovuq ana muzlarni ko'ryapsizlarmi muzlarni hozir ko'rsataman muzlarni ana muz ko'rdinglarmi qanaqa muz muz hamma erimayaptiyamda hattoki mana qanaqa yo'li kurolmadi bugun dodasi vohli ishga ketganda kuramagan ular ham sovuq chunki dodasi ham endi mayli hech narsa qilmaydi bu yerda ko'p yurmaymiz mamitlarni mana mana bu yer bormi hovlimmi qor edi ja yo'q endi bunda mamitlar bunda ozgina yoqqani qor edi mana mana shu yerlar hammasi qor edi desachi bir 2 santimetrlar qor edida hammasini sipirib tozalab qo'ydim mana bu yerlarni o'zi quriyapti mana mana shular hammasi qor edi mana mamitlarga yana muzchalar o'tirib tashlashi mana yana o'tiribdi mana bittasi yoqqa bu yoqqa sakrab bitta hamma endi mana shularni lo'mbas qilamiz xudo xohlasa lo'mbas qilib patrol qilib yopsak mamitlarga ham уже shunaqa qilib tashlashdi mayli endi bular ham nima qiladi gapirgan mana gullarim o'rtoqlar hovlidan tepada edi tepa qorong'i bo'lib qoldi mana buni hisobiga oldin tepada zo'r bo'lardi chunki mana bu yerda bo'lardi mana mana bu qora joy turibdiyu mana shu tanida tom mana bu qorong'iroq bo'lardi birinchi etaj ikkinchi etaj yorug' bo'lardi bu yil o'tdi yaxshi o'smadi gullarim o'rtoqlar mana olib tushdim bu yoqqa mana mana bu kalalarim o'syapti mana qaranglar kalalarim mana sekin sekin o'sishyapti lekin sovuq bo'lib qoldi mana bu geranim mana geranim mana bu китайский roza mana ikkita yana ko'rsataman xudo xohlasa mana китайский rozam mana bu anavi oti nima o'sha mana bitta liliyam o'syapti qo'shnim berganlar manga o'sha hamma yoq qor mana hozir jim turaman umuman tiq etib anaqa eriyotgan yo'q mana bitta tomyapti mana mana bitta balki mana oshxonadan chiqayotgan issiq hisobigami bo'lishi mumkin yo mana bittami anaqada a так nima emas mana qor hamma havo mana mana bunaqa havo zo'r shunaqa zo'r havo mana sipirganim uchun mana bularga bu yoqqa sipirib tashladimda qorlarni shunaqa zo'r mana mana shu qishda mana hamma daraxtlar uxlayapti qor deydi mazza qilib mana daraxtlarda qor shundoq turibdi yerda ham mana mana shu qori tagidagi hamma anaqalar mikroblar tozalanadida xudo xohlasa inshaalloh xudo xohlasa bu yil mana shu yerlarimizdan ham chiroyli chiroyli gullar o'stiramiz inshaalloh alloh izni bilan vaqtinglar bo'lsa ozgina anaqa qilsanglar ko'chaga chiqib aylaninglar bu hafta man qaradim keyingi chorshanbagacha minus ekanda shunaqa kechqurun minus 9gacha bor keyin u yog'i anaqa kunduzi shu 1-2 mana shunaqada balki endi biza bilmaymiz uni olloh biladi allohim nima desa shu bo'ladi bo'ldi mana biza faqat bandamiz
shu qorlarni ko'rsatgim keldi sizlarga. Mana zo'r qor. Chiqinglar ko'chada bir pas aylanib kiringlar. Hozir ayni shu chiqib aylanadigan payt soat. Soat deyman. Oshxonada. Oshxonada men ertadan beri yig'ishtirsidir hammani. 12 dan 5ning to'tdi o'rtalar. Men hammalarni yuvib, tozalab, artib, surtib, mana hozir piyoz to'g'rab, to'g'rilab. Bilmayman hali nimadir tayyorlamoqchiman, lekin hali bilmayman nima tayyorlamoqchiligim. Shunaqa o'rtalar. Bu yerda ham shu. Mana kalonkalarni yuvganimga mana 4 kunmi bo'ldi. Agar adashmasam, muzi bilan turibdi. Hali muzi bilan turibdi. Muz. Mashta to'laydi-da, mana mashu mana kir siqadiganlarning o'rnida bor edi. Olib ishlatganman. Muz bo'lsin. Qarayl. Mana mashta muz. Sovuq. Shunchalik sovuqda. Kecha qudam anaqa berib yubordilar. Nima edi? Patir. Kelinimni. Bu yoqqa ilib qo'ydim. Bir bahonka nomidan patir bo'lib ilib qo'ydim. Mana bunday qilib hamma narsalarni mamniki ko'chaga qo'yib, mana mamni shu qopni maza qilib ishlatyapman. O'rtoqlar esinglarda ham kraska oldim. Mana mana bunday qilib kerak narsalarni podvalga tushib chuqurib odam qiynalib ketdi. Hammasini yig'ishtirib, sidirib, chiroyli qilib shu yerda taxlab qo'ydim. Kerakni ishlatyapman. Mana bunday o'sha kuni non qildi idishida. Yo'q, mamni shu qopni ham bu yil xudo xolasi. Buni ham shunaqa qilib chiroyli qilib yemoq qo'yib, mana qozonlar, kastulkalarim, qozonlar hammasini shu yerga qo'yib qo'ydim o'rtoqlar mana. Mana kastulkalar mana hammasi turibdi shu yerda. Mamo cho'g'imda o'zim tushib qoldi. Shunaqa. Mana bu yerda mana podvalda turibdi, bilyam. Buni ichida mumnaq oziq ovqatlar, bir narsalar. Nimani bor ekaniz? Guruch, lazur, nasi, nukus ekan bu. Nukus. Nukus. Bu unaqa vermishel. Qizil loviya bor ekan. Voy, vo, grechka bor ekan. 2 kilogram. Mana qarayman. Nima bor ekan? Umradan olib kelganim 1 kilo. Bu 1 kilo bor. Mana xurmo ajvab o'rtoqlar. Keyincha. Так, yana mantı makaron bor ekan. I yana bitta. Mana qaraylar, mana ham xurmo demasli, esan bu xurmo nimaligini. Umraga borganingizda ana soatni yonida mehmonxona bor, omega soati. Ana o'sha yerda kitob beradi, anaqa Qur'on kitob. Viza bilan fantan bordi, fantan tushib turadi, prem banan o'sha chiqqaningizda anaqada. Eskalatorda chiqasiz, o'sha yerda mana qaranglar, mana shu bitta Qur'on kitobidan bitta xurmo beradi. Faqat viza olib borishingiz kerak o'tganman. Ko'rdingizmi? Mana shu ikkitani avaylab olib o'tiribman. Borda hali stolda mana shunaqa qilib olib, mamo ajva buni xurmozordan olganmiz. Xurmozorga olib borgan, o'sha yerdan olganmiz. Undan 10 kilo oldik. Keyin sarig'im nomda katta-katta xurmodan 2 kilo oldik, imamdan 2 kilo shundoq berdi. Ana Qur'on kitobini hadiyaga mana. Bu ham rossiz shirin, rossiz rossa tarqatadi shunaqa xurmolarni yo'lda yurganingizda. Mana anaqalarigacha bor ekan, ko'ryapsizmi? Mana 25-yilgacha ekan sroki. Tak shu shoshmasam ham bo'ladi mana bu. Rossiz shirin xurmo bu ham. Prem anaqalari mana turib ko'rdi. Pakov. Tashga qo'yib qo'ydim buni ham. Hozircha turib yegimiz kelmaydi. Chunki hali stolda ozgina bir rosa tarqatdim. Xurmoni stoldagi qo'ydim. Bolalarimga 1 kilo 1 kilodan berdim. Bo'lay bolalarim bor, ularga keyin yaqinlarimizga berdik. Dodani yaqin anaqa o'rtoqlariga berdik 1 kilodan bir kitasiga. Shunaqa men hammasini yopib qo'yaman. Nega aytaman? Birinchidan chang bo'ladi. Ikkinchidan mana musichalar iplos qilyapti-da, shuning uchun yop qo'yman. Mana bunaqa eski tuskinani yuvib tozalayman. Yo'q, mana bu yerda ham yopib qo'ygan. Bu yerda mana bunaqa mikrovalnovkani qo'yib qo'ydim. Ishlatmayapman. Mikrovalnovkani bu yerda yana. Ya mana bu yerda ham qaranglar mana bunaqa. Uni ustini yopishim kerak hozir. Yopib qo'y. Ozgina uni yopib qo'yaman. Endi bari mamni ham o'zi qo'yaman dedim. Mana qopqog'i bor. Mana qopqog'ini yopib qo'ydim. Bari yaxshi-da. Nima bu? Keyin mana sizga qilib ishlatyapman. Mana mana shu eski shkaf ko'r.
من قناقة خود ما من قرائن قدي من ما من قرائن قدي طب تازه ایتلار گه چه هم مس آب با پخت دیگه بشون قیاش ده بو نیگی آتش چون کرمیده تشکر میده تازه تو رد نرس لاریلا من حاضر گه چه قذبت که آنو شکاب لبارا آنو دیس بدم میم مرد مس 500 میم مرد قیاش ده بو شکاب ل من نام نان لام دیگه کو حاضر کوچه از گناه سین خودم نان لام خود کویدم من یافته شن خزل ترپ تو خاتخ ترپ تو همه دینه دیم نست کو خاتخ نه شد از شونه دو آب کیل هلا بو خاتخ شونه از بیر هد بلیج من ناقب یخش لب یاب کویم من ترو رد من تازه بو چه مبل آرت بات کویم شو سوت از کویم البته خواهد من اسپرگید اسپرد من بیاب مبل من مم ناقب کیچ کنگ بود نه اسپرد تازه بو داده از اوتن یاقوت دلم وتن یان خواهد تل سقنا بول ایومز اونا قصور بوم عده چه دست بولادیان درجه ن انا آنت یان سولی یاق قیم اما البته سوترش کری ارتا ل سوتر مس بومی تو ولام کو خلوت ما هم جد خون کوش ود شو بول لند تو که تامس سعر تو که تامس همه ل صابون ل همه ل الله چه اشکر ما سلام علیکم و رحمت الله و برکاته